Va shu bilan birgalikda Warren Buffettni, ajoyib gaplari bor. Warren Buffett dunyoning eng boy odamlari Forbes jurnalini o'sha top o'ntaligiga kiradigan odamlardan. Uni zo'r bir fikrlari bor. Eng yaxshi investitsiya bu o'zingga qilgan investitsiya. Qancha ko'p o'rgansang, shuncha ko'p pul topasan degan so'zlari bor, juda mashhur so'zlari. Warren Buffett dunyoning eng kuchli investorlaridan va undan eng zo'r investitsiya qaysi deganda aynan mana shu javobni bergan. Va kunini, kunlik vaqtini, kundalik vaqtini 80%ini aynan ilm olishga sarflar ekan. Yangi ma'lumotlarni olishga sarflar ekan. O'sha uchun ham shunaqa holatga, demak, kompaniyasi chiqqan. Kompaniyasi juda taniqli. Bill Gates ham uni kompaniyasini o'sha direktorlar kengashida bor. Va eng kuchli odamlarni konsultirit qiladi bu odam. Va vaqtini, ko'pchilik vaqtini aynan bilim olishga sarflaydi. Va sizga ham tavsiyam shu. Vaqtingizni kerakli, keraksiz narsalarga emas, aynan kerakli narsalarga ajratishingiz kerak bo'ladi. Ko'pchiliklari biznes egalarisizlar. Biznesda shug'ullanayotgan paytingizda, biznesga fokus qaratayotgan paytingizda qaysidir bir narsalar qolib ketadi. Masalan, oilaga vaqt ajratish qolib ketadi. Realni shunaqa bo'ladi. Fokusingiz biznesda oilaga bo'lgan vaqt esdan chiqib ketadi. Yoki aytaylik, shaxsiy o'sishga vaqt ajrata olmaysiz. Ya'ni biznesda problemalarni ichida sho'ng'iganingiz sabab shaxsiy o'sishga ham vaqt topmaysiz. Ya'ni kitob o'qishga, qanaqadir bilimlarni o'rganishga topolmaysiz. Yoki shunaqa holat bo'ladiki, sog'lig'ingizga vaqt ajrata olmaysiz. Demak, shu narsani ko'rsak bo'ladiki, hayotimizda balans buzilgan bo'ladi. Ya'ni agar hayotimiz go'zal, o'zimiz xohlaydiganday bo'lishini xohlasak, hayot jabhalarimiz hammasida yaxshilanish bo'lishi kerak. Bu biznesingizda yaxshilanish bo'lishi kerak, sog'lig'ingiz yaxshi bo'lishi kerak, ruhiy holatingiz yaxshi bo'lishi kerak, shaxsiy o'sishingiz kerak qolib ketmasligingiz uchun. Pullaringizda o'zgarish bo'lishi kerak, ya'ni pullaringiz doimiy tarzda zapasingiz bo'lishi kerak, kimdandir qarz bo'lmasligingiz kerak, kreditlarga ko'milib sho'ng'ib ketmasligingiz kerak va pullarni to'g'ri taqsimlab boshqara olish kerak. Munosabatlaringiz qarindoshlar bilan, qo'shnilar bilan, yaqinlar bilan, mijozlar bilan, xodimlar bilan munosabatlaringiz yaxshi o'rnatilgan bo'lishi kerak. Maqsadlaringiz qo'yilgan maqsadlaringizga qadamma qadam borayotgan bo'lishi kerak. Oiladagi munosabatlaringiz yaxshi bo'lishi kerak. Farzandlaringiz bilan go'zal tarbiya bera olishi kerak. Oilangizdagi ayolingiz bilan, eringiz bilan go'zal muomala, ota-onangiz bilan go'zal muomala qila olishingiz kerak. Yaqindoshlik, qarindoshlik aloqalarini o'rnata olishingiz kerak, ushlay olishingiz kerak. Agar hozir bir qaraydigan bo'lsak, karantin imkoniyat ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni to'g'ri, ayrim narsalarga o'z ta'sir qila olmayapsiz, lekin shu bilan birgalikda karantin sizga uzoq yillardan beri qila olmayotgan ishlaringizni qisqa muddatda juda samarali qilish imkoniyatini beradi. Kimlardir bilan munosabatlarni o'rnatishingiz mumkin, hol-ahvol so'rashingiz mumkin. Aynan hozir kerak, dalda kerak bo'lgan bir payt munosabatlarni o'rnatishingiz mumkin. Qo'shnichilik haqini, qarindoshchilik munosabatlarini tiklashingiz mumkin. Ayrimlaringizda qarindoshlar bilan aloqalar yaxshi emas, tiklash kerak bo'ladi. Ayrimlarda oiladagi, masalan, farzandga vaqt ajrata olmayapsiz, xotinga vaqt ajrata olmayapsiz va hokazo. Vaqt ajratish imkoniyatini beradi. Ana endi hozir sizlarga vazifa bo'ladi. Har kim o'ziga mana shu doirani chizib olsin. Qanaqa bo'ladi? Doirani shunday chizib olasiz-da, uni 8 ta bo'lakka bo'lasiz. Mana hozirgi ko'rib turganingizdek, o'rtasidan birinchi 4 ta bo'lakka bo'lasiz, keyin yana 4 ta bo'lakka bo'lasiz. Shunda 8 ta bo'lak paydo bo'ladi. Va har bittasiga mana shu nomlarni qo'yib chiqasiz. Bu yerda qo'ygan, masalan, biznes, sog'lik, ruhiyat, shaxsiy o'sish va hokazo, bu sizda balkim boshqacha bo'lishi mumkindir. Masalan, biznes bo'lmasa, ish deb yozishingiz mumkin. Buni o'z belgilab olasiz. Sizda qanaqa? Sog'lik bu sport deyishingiz mumkin. Hammasini shunaqa yozib chiqing. Ana endi nima qilamiz? Ana endi siz o'zingiz analiz qilishingiz kerak, baho berishingiz kerak. Baho berishda mana buni chizganimizdan keyin har bittasiga, masalan, biznesga, sog'lig'ingizga 0 dan 10 gacha baho berib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni, masalan, tasavvur qiling, sizda oila, misol deylik, mana oila. Oilada 0 dan 10 gacha bo'lgan joy bor. Oilangizdagi muhitni, holatni baholab, masalan, bu degan farzandlaringiz bilan munosabatingizni, bu xotiningiz bilan munosabatingizni, bu ota-ona, aka-uka, amaki, xola, tog'a, ammalar bilan, buvilaringiz bilan, dodalaringiz bilan munosabatingizni baholangda va necha ball berasiz? 0 dan 10 gacha, ya'ni 10 degani eng zo'r degani. Siz hozir baholaysizda agar quyidagi holat bo'lishi mumkin. Masalan,
anchadan beri xotinga vaqt ajratmagansiz. Farzand tarbiyasiga vaqt ajratmagansiz. Qarindoshlaringiz, tog'a amakilaringizdan xabar olayotganingiz yo'q, telefon ham qilganingiz yo'q. Bo'ladigan bo'lsa, shunga o'zingiz o'zingizga baho qo'ying. O'sha doira chizgan doirangizga, doira chizganingizga. Masalan, 5 bo'lsa, 5 degan joyga, ya'ni o'rtasiga bitta aylanacha chizing. Kichkina aylanacha chizing. Oila degan joyda baho qo'ydingiz. Demak, belgilan. Endi har birini shunaqa baholab chiqishimiz kerak. Keyingisi biznesni baholaymiz. Biznesni. Hozirgi holatda biznesingiz qanaqa holatda? 0 dan 10 gacha. Balkim hozir koronavirus sabab avval zo'r bo'lgan bo'lsa, hozir tushib ketdi. 3 bahoga baholaysiz. Buni endi o'zingiz baholaysiz. Har bittasini o'sha joyini o'ziga baholash tavsiya qilaman. Keyingi sog'liqqa o'tamiz. Sog'ligingiz bo'yicha baholaysiz. Sog'ligingiz deganda nima kiradi bu yerga? Jismoniy holatingiz kiradi. Jismoniy holatingiz sizni qoniqtiryapti. Masalan, qaysi bir ichki qanaqadir kasalliklaringiz bor? Oshqozoningiz og'riydi, tishingiz og'riydi, bilmadim qanaqadir jigaringiz og'riydi. Yana qanaqadir yuz tuzilishingizda qanaqadir narsalar chiqqan, qo'lingiz og'riydi. Qanaqadir kasalliklaringiz yoki sizni qoniqtirmaydigan holatingiz, vazningiz balkim qoniqtirmaydi sizni. Ya'ni shularning hammasini baholagan holda 10 bo'ladigan bo'lsa, sog'ligingiz vobshe zo'r degani, sizni polностью 100% qoniqtiradi degani, ya'ni qancha pastroq bo'ladigan bo'lsa, shuncha uning ustida ishlashingiz kerakligini bildiradi. Hozircha sizni qoniqtirmayapti, uni yaxshilashingiz kerakligini bildiradi. Marhamat, sog'ligingizga baho bering. Faqat o'zingizni sog'ligingiz, jismoniy holatingiz, energiyangiz shunga baho bering. Keyingisi, endi ruhiy holat dedik, mana ruhiy holat. Ruhiy holatingizni ham hozir baholasangiz bo'ladi. Ruhiy holat nima degan? Sizni Xudo bilan munosabatingiz. Unga ham baho bersa bo'ladi. O'zingizni ruhiy holatingizni yaxshilash uchun nima qildingiz? Sadaqa berdingizmi, roza tutdingizmi, zakot beryapsizmi, aytaylik qanaqadir ibodatlar qilyapsizmi? Nima qilyapsiz? O'sha ruhiy holatingizni yaxshilashga birinchi baho bering. O'zi qanaqa ruhiy holatingiz? O'z bilasiz, o'z uchun baho bering. Keyin yaxshilashni keyin gapiramiz, qanday qilsak bo'ladi. Endi shaxsiy o'sishni qo'yamiz. Shaxsiy o'sish. Bunga ham baho beringlar. Shaxsiy o'sish deganda siz mana ruhiy holatda bu qalbingizni qanchalik poklanishi, Allohga qanchalik yaqinlashishingizni agar hisobga oladigan bo'lsak, sog'lik degan joyda jasadingiz, mana bu aqlingiz, aql emas, masalan, sog'ligingiz, oshqozoningiz, oyog'ingiz, nafas olishingiz, eshitishingiz, ko'rishingiz, zreniyangiz pastdir kimnidir. Shular nazarga tutiladi sog'lik. Shaxsiy o'sishda bu sizning aqlingiz. Aqlingiz qanchalik o'sgani, rivojlangani. Masalan, qanchalik kitob o'qishga vaqt ajratyapsiz? Qanchalik treninglar, videolar, video kurslar ko'ryapsiz? Audio darslarni eshityapsiz? Qanchalik til o'rganyapsiz? Qanchalik yangi bir malaka ko'nikmalarini o'rganyapsiz? Buni ham baholasa bo'ladi. 0 dan 10 gacha bajaring buni ham. Bunga ham baho bering. Keyingi demak, pul bilan sizning munosabatingiz. Bu ham juda muhim. Ya'ni biznes atdelna turibdi, pul atdelna turibdi. Nima uchun bunaqa? Chunki ko'pchilik odamlar biznes qiladi, lekin puldan darak yo'q. Va ko'p yillar davomida shunaqa qiladiganlar bor. O'sha uchun pulni atdelna qo'yganmiz. Va pul bilan sizning munosabatingiz qanaqa? Har kim o'zi uchun o'sha doirasida belgilab olsin. Misol qilib ko'rsataman sizga. Doirani chizgandan keyin har joyda mana qanaqangi nuqtalar qo'yib chiqamiz har bittasiga nuqtalar qo'yib chiqamiz. Keyin nuqtalarni tutashtiramiz va mana shu holatda demak nuqtalarni tutashtiramiz. Hamma o'zida shunaqa narsa qilish kerak. Doirani ichida qanaqadir shakl paydo bo'ldi va pul deganda nima nazarga tutamiz? Ya'ni pul bilan sizning munosabatingiz qanaqa? Pulni zapas qilib bilyapsizmi yoki yo'qmi? Faqat topganingizni xarajat qilasizmi? Qarzga kirib ketganmisiz yoki yo'qmi? Kreditlaringiz ko'pmi, ko'pmasmi? Shularni hammasini hisobga olgan holda pul bilan sizni holatingizda, ya'ni pul bilan bo'lgan munosabatingizga baho bering. Qanchalik siz pullarni boshqarib bilasiz? Zo'r boshqaradigan bo'lsangiz, zapasingizda pulingiz bo'lsa, biznesingizni yaxshi ketayotgan, yaxshi pul kelayotgan bo'lsa, zapas bor, qarzlaringiz yo'q, kreditlaringiz yo'q va hokazo pul bilan munosabatingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, demak 10. O'rtacha bo'ladigan bo'lsa o'rtacha. Keyingi, munosabat degan joyda munosabat. Munosabat degani sizni odamlar bilan qanchalik aloqa o'rnata olyapsiz? Bu kim? Qo'shnilar bilan. Qo'shnilarni taniysizmi yoki yo'q? Ular bilan bog'lanib turasizmi yoki ular bilan dushmanmisiz? Bu bir qo'shni. Ikkinchi, qarindoshlaringiz bilan, qarindoshlaringiz deganda uzoq qarindoshlar bu yerda nazarga tutilgan, oila deganda eng yaqin qarindoshlar. Uzoq qarindoshlar nazarga tutilgan.
shu bilan birgalikda klientlaringiz bilan munosabatlaringiz, xodimlaringiz bilan munosabatlaringiz, ayrimlaringizni xodimlaringiz prosta yomon ko'radi. Chunki faqat baqirishdan boshqa narsani bilmaysiz. Ular bilan munosabatni yaxshilang. Bu aynan sizga munosabatni yaxshilash uchun imkoniyat hozir. Klientlaringiz bilan munosabatlaringiz, olsa ol, olmasang olma degan balki munosabatdir. Balki ular bilan muloqotni uzib qo'ygandirsiz. Balki siz bilan ishlamayapti nimagadir. Konkurentlaringizdan olyapti, sizdan olmayapti. Qandaydir sabablarga ko'ra chiqib, munosabatlar buzilgan prosta. O'sha munosabatlarni tiklash vaqti keldi. Bu uchun hozir vazifalar beramiz hozir. Nima qilsak bo'ladi? Keyingisi orzu maqsadlaringiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana yorqin lahzalar dedik. Hayotingizda yorqin lahzalar bormi? Hayotingizda oldingizga qo'ygan orzu maqsadlaringizga qanchalik erishgansiz? Qanchalik siz qo'rqayapsiz o'zingizni erishgan yutuqlaringizdan? Bunga ham baho bering. Hammasi zo'r, hamma maqsadlarimga erishyapman, hammasi zo'r deydigan bo'lsa, uni qo'ying. Hali unchalik bo'lmaydigan bo'lsa, demak o'shalarni belgilang. Va hammasini tutashtirib chiqasizda, mana shunaqangi qanaqadir shakl paydo bo'ladi. Kimda chizgandan keyin dumdumaloq bo'ldi. Kimniki qiyshiq bir qanaqadir shakl bo'ldi, kvadrat shakliga o'xshagan narsa bo'ldi. Kimda qanaqadir bir bu tarafi cho'zilgan bir qanaqadir narsa bo'ldi. Yozinglar, kimda qanaqa shakl paydo bo'ldi. Va kimniki umumiy doiradan masalan 5 dan past bo'ldi. O'zaro hammasini agar ko'rib chiqsa 5 dan past. Obshi hammasini qo'shganda 5 dan past. O'rtachasini chiqaring, o'rtachasi. O'rtachasi 5mi, 7mi, 8mi, 10mi, 2mi? Xo'p, bu nimani bildiradi? Bu nimani bildiradi? Tasavvur qiling, bu sizni hayot g'ildiragingiz. Hayotingizda hammasidan bo'lish kerak, hammasi yaxshilanish kerak va hayotingiz yaxshi ketadi. Endi tasavvur qiling, sizni hayot g'ildiragingiz, siz mana qangi kvadrat narsa bo'lib qoladigan bo'lsa, tasavvur qiling, shunaqa g'ildirak bilan yuryapsiz, qanaqa bo'ladi hayot? Juda katta qiyin bo'ladi. Problemalar bilan bo'ladi. Chunki g'ildirak bo'lmaydigan bo'lsa, kvadrat narsa bilan aylantirish uchun juda katta kuch sarflash kerak bo'ladi qandaydir manzilga erishish uchun. Energiya ko'p sarflanadi, behuda kuch sarflanadi. Va hozir karantin sizga shunday bir imkoniyatni beryaptiki, o'sha g'ildiragingizni, hayot g'ildiragingizni to'g'rilab olish imkoniyatini beryapti. Va mana shu imkoniyatni siz ko'ra olishingiz kerak. Agar sizda qarindoshlaringiz bilan munosabatlar buzilgan bo'lsa, ular bilan tiklash imkoniyatidir. Imkoniyati bu hozir, tikling, tiklab oling. To'g'ri, bora olmasligingiz mumkin. Munosabat qiling, bog'laning, gaplashing. Ota-onangizga vaqt ajratishingiz imkoniyati bu. Vaqt ko'p topolmasdingiz, vaqtingiz yo'q edi va hokazo. Vaqt topishingiz mumkin. Biznesingizda siz ko'rmagan, hozir esa aynan jadal bo'lib turgan problemalarni ko'rib turibsiz va bu sizga imkoniyat, o'sha muammolarni ko'rdingiz, bundan ham battar bo'lishi mumkin edi degan nazar bilan qarashingiz kerak. Bizni nima deydi? O'ldirmasa bizni rivojlantiradi degan. Har bir problema bizni agar o'ldirmasa, demak o'sishimizga sabab bo'ladi. Mana shu qarash bilan qarashingiz kerak. Hozir ko'rish kerak. Nimalarga ta'sir o'tkaza olasiz, nimalarga ta'sir o'tkaza olmaysiz? Ta'sir o'tkaza oladigan barcha narsalaringizga harakat qiling ta'sir qilishga. Hozir siz bilan har kim o'zi uchun plan qilib oladi. Minimum 1 oylik plan qilib olish kerak. Mana shu karantin tugagungacha vaqtimiz bor. Plan qilib oling. Mana shu karantin davrida, siz nimalarga vaqt ajratasiz? G'ildiragingizni dumaloq bo'lishiga nimalarga urg'u berasiz? Nimani yaxshilaysiz? Balkim shaxsiy o'sishga vaqt ajratasiz. Chunki masalan, biznesingizda qanaqadir marketing instrumentlari, sotuv instrumentlari ish bermaydigan bir paytda, qaysidir bir instrumentlar ish bermayotgan bo'lishi mumkin ayrimlaringizda. Prosta televizor ko'rish bilan vaqtni o'tkazish bu prosta umringizni ketkazish bo'ladi. Sog'lig'ingiz bilan shug'ullanishingiz mumkin, ruhiy holatingiz bilan shug'ullanishingiz mumkin. Shaxsiy o'sishingiz bilan, munosabatlarni tiklash bilan, biznesingizda ayrim narsalarni onlaynga o'tkazish bilan, maqsadlaringizni, rejasini tuzishingiz bilan bo'lishi mumkin, vaqt ajratishingiz mumkin. Endi siz bilan hozir har kim o'zi uchun, demak, plan qilib olish kerak bo'ladi. Plan qanaqa bo'ladi? Xo'p, quyidagicha tablitsa tuzamiz. Bir oyni 4 ta haftaga bo'lamiz. 1-chi hafta, 2-chi hafta, 3-chi hafta, 4-chi hafta. Va mana bu past tarafda hayot jabhalarini yozib chiqamiz. Masalan, oila, sog'lik, biznes, ruhiyat, shaxsiy o'sish va hokazo 8 ta jabhangizni yozib chiqasiz. Haftani yozdingiz, 8 ta jabhani yozdingiz. Va nima qilamiz? 1-chi haftada qaysilari ustida ishlaysiz? Masalan, oila yozib chiqasiz, masalan, oila, biznes yoki ruhiy holat,
yoki qaysidir bir shaxsiy o'sish bo'yicha ishlaysiz, yozasiz, nima bo'lishi mumkin bu? Masalan, oila dedingiz. Oila farzandlaringiz bilan nimanidir o'rgatishingiz mumkin farzandlaringizga. Masalan, hozir maktab nimalari bo'lyapti? Maktab darslarini qilishni o'rgatishingiz mumkin. Qanaqadir rivoyatlar aytib berishingiz mumkin. Sura o'rgatishingiz mumkin. Qanaqadir sport bilan shug'ullantirishingiz mumkin uyda. Ajimani, pirsidani, qanaqadir narsalar qildirishingiz mumkin farzandlaringiz bilan. Yoki ota-onangiz bilan bo'ladigan munosabatlaringiz. Ularga chiroyli gaplar gapirasiz. Ularga har kuni qo'ng'iroq qilasiz. Shu haftani nima bilan shug'ullanasiz? Qarindoshlarni ro'yxat qilib, ular bilan go'zal so'zlarni gaplashingiz bo'lishi mumkin. Biznesingiz bo'yicha bo'lishi mumkin. Plan qilasiz. Biznesingizni agar ichini agar qarasangiz, marketing bor, sotuv bor, boshqaruv bor, xodimlar bilan ishlash bor, sistemalashtirish bor, hammasi. Qaysi bo'yicha ishlaysiz? Hozir sotuv o'zi qila olmaysiz, ayrimlar ko'pchiligingiz. Tovarni o'zi sotaman desangiz, hech kim sotib olmaydi. Xo'p, nimaga sarf vaqt ajratsangiz bo'ladi? Strategik ishlarga sarflasangiz bo'ladi. Karantin tugashi bilan nimalar qilasiz? Karantindan chiqib ketishingizni planni qilishingiz mumkin. Qanaqa sotishingizni, qanaqangi marketing qilishingizni. Balkim hozir shunday bir paytki, raqobatchilaringiz marketingga vaqt ajratmayotganda siz onlayn instrumentlardan foydalangan holda o'zingizni tanishtirishni boshlaysiz balkim klientlaringizga. Masalan, bot orqali, sayt orqali, Telegram orqali klientlarga mahsulotlaringizni tanishtirishni boshlaysiz. Balkim test qilasiz, yangi mahsulotlarni o'ylab chiqasiz, test qilib ko'rasiz. Qani odamlar nima deydi? Talab qanaqa? Talab qaysi tarafga qarab? Qiziqish bormi yoki yo'qmi? Qilishingiz mumkin klientlarni hozir oldindan ro'yxatdan o'tkazishingiz mumkin karantin tugashi bilan qandaydir tovarlarni, qandaydir mahsulotni chegirma bilan berishni va'da berishingiz mumkin. Ya'ni bu degani, raqobatchilaringiz karantin qachon tugar ekan deb kino serial ko'rib turgan bir paytda siz klientlarni yig'ib, klientlar bazasini yig'ib, karantin tugashi bilan sraz ular bilan aloqaga chiqib, ular bilan ishlashingiz mumkin balki. Har kim o'zini holatdan kelib chiqsin. Sog'lik bo'yicha nima qilishingiz mumkin uyda? Sport bilan shug'ullanishingiz mumkin. Siz o'zingiz bilasiz nima bilan shug'ullanishingiz mumkin. Har bittasini planini yozib chiqasiz. Birinchi haftada nima ishlar qilasiz? Ikkinchi haftada nima ishlar qilasiz? Uchinchi haftada nima qilasiz? Masalan, shaxsiy o'sish deyapmiz. Qachondan o'zi kitob o'qishni boshlash kerak? Ayrimlaringiz kitob o'qishga 100 yil bo'lgan, kitob o'qishni o'qimayotganingizga. Kitob o'qishni boshlash mumkin. Yozishingiz mumkin, demak, belgilashingiz mumkin, qaysidir bir kitobni o'qishni boshlayman. Va hafta davomida, demak, o'qishni boshlaysiz. Endi haftada bitta kitobni tugatishingiz qiyin bo'lishi mumkin. Ko'pchilik ayrim odamlar bor, tugatadi ham. Qiyin bo'ladigan bo'lsa, bu degani to'xtamaysiz, buni davom ettiraverasiz, davom ettiraverasiz. Pul bilan bo'lgan munosabatlaringiz. Bugungi karantin, bu koronavirus sizga ko'rsatyaptiki, qanaqangi holat bo'lishidan qat'iy nazar, sizda pullarni zapasi bo'lish kerak. Balkim siz endi rejalashtirasiz pullaringizni, xarajatlarni kamaytirasiz. Haddan tashqari xarajatlar bo'ladi ayrim payt. Zapas qilishni boshlashingiz mumkin, bu uchun yaxshi odatlarni shakllantirishingiz mumkin. Topgan pulingizdan qanchadir qismini aytaylik rezervga olib qo'yasiz. Munosabatlar bo'yicha plan qilishingiz mumkin. 100 yildan beri bog'lanmagan, gaplashmayotgan do'stlaringiz bor. Ro'yxat qilib chiqasizda kimlar ular? Mana ikkinchi haftada yoki har haftada belgilashingiz mumkin. Masalan, yozishingiz mumkin, birinchi haftada 20 ta do'stim bilan gaplashaman. 20 ta o'sha aloqani hozircha uzilib qolgan odamlar bilan bog'lanaman. Keyingi haftada yana 20 ta, keyingi haftada 10 ta va hokazo va spravochningizdan, o'sha telefoningizdan ko'rib chiqasiz kimlar, ro'yxat qilib chiqasiz va ular bilan, demak, bog'lanishni boshlaysiz, bir hol ahvol so'raysiz, gaplashasiz va hokazo. Ya'ni koronavirus keltirgan asosiy imkoniyat shuki, siz hayotingiz, bizning hayotimiz faqat biznesdan iborat emas va biznes qilishdan maqsad biznes qilish emas. Biznes qilishdan maqsad biz hayotimiz tunun bo'lish kerak, to'kis bo'lish kerak. Biznes esa bizga pul keltirishi bilan bu bir instrument bu. Biznes bir instrument, pul bu bir instrument. Oilamizni tinch qilishimiz uchun, sog'ligimizni saqlashimiz uchun, ruhiy holatimizni yaxshilashimiz uchun, bu uchun doim o'sishimiz kerak va munosabatlarni ushlab turishimiz kerak va shunday qilib biz maqsadlarimizga erishamiz va hayotimiz to'lim bo'ladi. Va koronavirus bizga bergan imkoniyatlardan bittasi, siz yillar davomida vaqt ajrata olmayotgan oilangiz, sog'ligingiz, ruhiyatingiz, shaxsiy o'sishingiz, munosabatingizga vaqt ajratish imkoniyatini beradi. Shunday ekan, siz o'shalarni yaxshilashga kirishsangiz bo'ladi. Yaxshilashingiz mumkin bo'ladi. Agar sizda mana bu hayot jabhalaringizning qaysidir birida muammo bo'ladigan bo'lsa, qolganlar tatmaydi. Masalan, tasavvur qiling, pulingiz ko'pdi, lekin sog'ligingiz yomon. Konfutsiyning shunaqa bir gapi bordi. Odamlar deydi, yillar davomida
sog'liklarini sarflab pul topishadi. Keyin sog'liklari ketgandan keyin o'sha topgan pullarini sog'liklarini tiklashga sarflashadi. Agar sizning oilangizda notinchlik bo'lsa, na bir biznesingiz, na bir sog'ligingizga ham ta'sir qiladi bu. Oilada problema sog'lik ruhiy holatingizga ta'sir qiladi. O'sa olmaysiz, biznesingizdan problemalar bo'ladi. Agar sizda munosabatlar problema bo'ladigan bo'lsa, bu ham qanaqadir yakkalikni his qilasiz. Bu ham ruhiy holatingizga ta'sir qiladi, bu yana sog'ligingizga ta'sir qiladi, yana biznesingizga ta'sir qiladi. Qarasangizki, har bittasi bir-biri bilan juda bog'liq. Shunday ekan, siz balansni ushlay olishingiz kerak.